Assalomu alaykum qadrdon do'stlar. E'tiboringiz markazida Zamon TV kanali orqali g'oyibona uchrashib turganimizdan bog'oyatda mamnunmiz. Yangi roligimizga xush kelibsizlar. G'oyibona deganimizning o'z yarasha sababi bor. Chunki bugungi video roligimizda meni ko'rmaysiz. Bugungi video roligimiz shu tariqa. Bo'lan albatta odatga ko'ra emas bu video rolik va bu video roligimizda avvalgi sonimizda boshlab qo'ygan YouTube darsligimizning davomini sizlarga havola qilishga harakat qilamiz. Albatta bu video roligimizda YouTube tarmog'ida juda ham bir oson va siz uchun foydali bo'lgan kanal ochishning qulay usullarini o'zimizning qo'limizdan kelgancha yordam berib ko'rsatib o'tishga harakat qilamiz. Kanalimizga hali yangi bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'ng'iroqcha tugmasini yoqib qo'yishni unutmang. Zamon TV kanali biz yangi roligimizni boshladik. Ushbu fursatdan foydalanib, aziz ayollar uy bekalarimiz uchun maxsus ayimlar bozori kanalini tavsiya qilamiz. Kirib, podpisatsiya tugmasini bosib qo'yishingizni so'rab qolgan bo'lar edik. Chunki ushbu kanal orqali sizning uzog'ingiz yaqin bo'ladi degan umiddamiz. Kirib, kommentariyada Zamon TV'dan salom deb qo'ysangiz, juda ham xursand bo'lamiz. Aytaylik, siz ham YouTube tarmog'iga juda ham qiziqasiz. O'sha YouTube'da umuman olganda o'zingiz qiziqqan sohangiz borasida YouTube tarmog'ida o'z shaxsiy kanalingizni ochishingizni tavsiya qilgan bo'lardik. Ayrim insonlar bor, o'zi umuman qiziqmagan soha bo'yicha YouTube tarmog'ida o'z kontentlarini, o'z videoroliklarini joylab boshladi va oxir-oqibatda YouTube'dan qiziqishi anchagina so'nib qoladi. Va sizlarga beradigan maslahatimiz esa o'zingizning ishingizdan va o'zingiz qiziqqan narsa borasida YouTube'da o'z kanalingizni ochib, o'sha kanalga o'sha videoroliklarni tayyorlagan videolaringizni chiqarib borishingiz tavsiya qilgan bo'lardik. Bir tomondan kanalingiz ham yuradi, ikkinchi tomondan ishingiz ham butib boraveriladi. Xo'p, endi kanal ochishga keladigan bo'lsak, YouTube tarmog'ida o'sha kanal akkaunt sifatida ochib, so'ngra kanal aylantirib olsangiz, kanalga o'zgartirib olsangiz ham bo'ladi, yoki bo'lmasa akkauntingizni kanalga aylantirsangiz ham bo'ladi, tayyor akkauntni. Biroq biz sizlarga noldan boshlab akkaunt ochib, akkauntni kanal hisobiga kirgazib, o'sha kanalni butun boshli previewlarni tayyorlab, umuman olganda noldan boshlab o'rgatib ko'rsatib berishga harakat qilamiz. Umuman olganda bu video roligimiz sizlarga foydali bo'ladigan umiddamiz. Ekraningiz yoniga yaxshiroq joylashtirib oling. Demak, boshladik. Aytaylik, mana Dabavit akkaunt, o'sha noldan boshlamoqchi bo'lsangiz, albatta siz ham. Mana bu yerda hozir kichik muammolar yuz berdi. Texnik muammolar. Qadrdon do'stlar, hozir biroz texnik muammolar yuz berdi. Umuman olganda o'sha Dabavit akkauntga kirib, Создать аккаунтni bosamiz. Bu yerda Для себя qilamiz. Для себя. Mana bu yerda aytaylik, siz nima haqida kanal ochmoqchi bo'lsangiz, shu ismni qo'yganingiz ma'qul. Aytaylik, bizda Boom TV. Qiziqroq bo'lish uchun albatta bu. Xohlasangiz o'z ism familiyangizni yozing. Misol uchun bizning kanalimiz Zamon TV edi, bundan avvalgi siz Zamon TV deb nomlaganmiz. Bu safar esa Boom TV. Umuman olganda bu bizning kanalimizdagi o'sha fishkamiz desak ham adashmagan bo'lamiz. Boom deganda menimcha bizni avvaldan beri kuzatib kelayotgan insonlar yaxshi bo'lsa kerak. Endi data rojdeniya. Aytaylik, misol uchun keltiryapmiz. Biz albatta 6-avgust, aytaylik 1999-yil, albatta bu misol. Biroq siz o'z yilingizni, o'z tug'ilgan sanangizni qo'yganingiz ma'qul. Xo'p, dale. Aytaylik, mana bu yerda bizda Boom TV 9@gmail.com deb ko'rsatildi, yoki bo'lmasam siz o'zingiz uchun so'zda substitutni adres qilib boshqacharoq qilib o'zgartirib olishingiz ham mumkin. Biroq biz vaqtdan yutishlik maqsadida shu yerdan tanladik o'zimizga yoqqanini. Va mana bu yerda parol. Umuman olganda o'zingiz xohlagandek parol qo'ysangiz bo'ladi, biroq sifra qo'ysangiz ham bo'ladi mana unda, yoki bo'lmasam o'sha raqamlardan barchasidan foydalansangiz bo'ladi, biroq ikkala son ham va harflar ham aralashgan bo'lishi kerak. Xo'p, ko'p insonlar o'zining oy yillarini qo'yishadi, biroq biz oy yil qo'ymaymiz-ku. Albatta sizga ham oy parolni esdan chiqarib qo'ymasligingiz uchun oy yil kunini qo'yganingiz ma'qul, sizga maslahatimiz. Hozir bizda parolni bekitdik. Albatta buning uchun sizlardan uzr so'raymiz. Mana
Mana bu yerda sizlarda nomer so'rash ham mumkin, biroq bizda yoki bo'lmasa so'ramay qolish ham mumkin. Bizda nomerni kiritishni so'radi, biroq biz hozir nomerni kiritmaymiz, chunki bu biz uchun darslik uchun ochilayotgan kanal. Agarda siz o'sha ochayotgan kanalingiz sizga keyinchalik vizlom bo'lib qolish yoki bo'lmasam qandaydir muammolarga duch kelganda kanalingizni qaytarib olishingiz uchun nomer kiritishingiz sizga anchagina foyda keltiradi. Biroq biz hozirgi momentda, hozirgi vaqtda nomer telefonni kirgizmayapmiz. Propustitni bosib qo'ya qoldik. Biroq sizlarga nomeringizni kiritishingizni so'rab qolgan bo'lardik. Nomer kiritganingizdan so'ng o'sha nomeringizga Google tarmog'idan SMS keladi, maxsus kod va o'sha kodni kiritsangiz kanalning akkauntingiz tasdiqlanadi. Hozir bizda propustit qilib qo'ya qoldik va bu yerdan mana Boom TV kanali ochildi. Dalya qilamiz. Hop, mana pastga tushib prinimayni bosib qo'ysak, demak, bizning YouTube akkauntimiz, albatta hozir kanalda ishga shoshilmaymiz, akkauntimiz tayyor. Umuman olganda YouTube darsligimiz qaysidir ma'nodagi va ayrim sabablarga ko'ra ushbu darsligimiz biroz kechikdi. Orada cho'zilishlar ko'p bo'ldi. Albatta buning uchun uzr so'raymiz. Bu orada bizda uzilish ham yuzaga keldi. Kanalimizdagi chiqarayotgan video roligimiz bor. Adashmasam 2 hafta yoki uzoq 3 hafta yana video rolik chiqarishdan to'xtab qoldik. Albatta bu biz uchun qaysidir ma'nodagi odatga ham aylanib qolgan. Buning uchun albatta uzr so'rab qolamiz do'stlar. Albatta har bir YouTube blogerni yoki bo'lmasam YouTube'da o'z kanali, shaxsiy kanali bor insonlarda bunday muammolar duch kelib qoladi. Mana o'zingiz ko'rganingizdek kanalimiz, akkauntimiz tayyor. Boom TV. Xo'p, yana mana bu yerga o'z boshqatdan ko'rsatamiz aziz do'stlar. Glavniya deb turibdi, qadrdon do'stlar, va mana bibliotekaga kirib mana bu yerda B'ni bosib turib, mana bu yerda my account. Shu yerda bosib, aziz do'stlar. Nazvaniya kanal Boom TV. Albatta siz mana bu joyda siz uchun misol uchun atingiz yoki bo'lmasa mana bu yerda familiyangiz bo'lishi ham mumkin yoki bo'lmasa bizga o'xshab Boom TV umuman o'zingizga yoqqan nomni qo'ysangiz bo'ladi. Sozdat kanal. Mana ketdik, bismillah. Mana kanal ochildi. Kanal tayyor aziz do'stlar. Mana bu yerda upravleniya kanal. Bu yerda kanalga logotip qo'yilinadi. Mana bu yerda kanalning opisaniyalarini yozib chiqsangiz bo'ladi. Kanal nima haqida, nima to'g'risida ekanligini, shuningdek upravleniya video chiqarish, video chiqarishlar va mana bu yerda добавить video qilib video roliklarni chiqarib borsangiz bo'ladi. Albatta video chiqarish soniga albatta alohida to'xtalamiz. Mana bu yerda video rolik, mana bu yerda playlistlar, albatta playlist YouTube tarmog'ida kanalingizda chiqarayotgan video roligingizdagi prosmotrlar sonini ko'payishiga juda ham katta turtki beradigan narsa ham shu ushbu playlist bo'ladi. Albatta playlistdan foydalanishni ham sizlarga sekin-asta ko'rsatib boramiz. Mana bu yerda kanal siz podpisatsiya qilgan kanallaringiz chiqib turadi. Agarda uni skriptik qilib qo'ysangiz, faqat o'zingizga ko'rinadi, tashqaridagi insonlarga ko'rinmaydi. Bu degani siz o'zingizga yoqqan kanallarga podpisatsiya qilib qo'yib, kanalingizdagi kanalingiz orqali o'zingiz yoqtirgan kanallarni kuzatib borsangiz bo'ladi degan. Va mana bu yerda u kanali. Albatta bu yerda kanalingizning maqsadlari, kanalingiz nima haqida ochilganligi va pastroqda dополнительная informatsiyaga qo'shib o'z Instagramlaringiz, Telegram, WhatsApp, shunga o'xshash ijtimoiy tarmoqlardagi akkauntlaringizni reklama sifatida ham joylashtirib qo'ysangiz albatta bo'laveradi. Mana bu yerda hozircha kanal tayyor, Boom TV, net podpischikov, kirib podpisatsiyani bosib qo'yasizlar degan umiddamiz albatta bu kanalga ham. Shu tariqa darsligimizning bugungi 3-chi qismi ham o'z nihoyasiga yetdi. Video roligimizni oxirigacha kuzatib borganingiz uchun kattakon rahmat deb qolamiz. Sizlar bilan zamon to'kinadi bo'ldi. Keyingi roliklarimizda, keyingi sonlarimizda sizlar bilan ushbu g'oyibona uchrashguncha xayr, sog' salomat bo'ling, o'zingizni asrang. Xayr. Bum. Ushbu fursatdan foydalanib, aziz ayollar, uy bekalarimiz uchun maxsus ayimlar bozori kanalini tavsiya qilamiz. Kirib, podpisatsiya tugmasini bosib qo'yishingizni so'rab qolgan bo'lar edik. Chunki ushbu kanal orqali sizning quzog'ingiz yaqin bo'ladi degan umiddamiz. Kirib, kommentariyada Zamon TV'dan salom deb qo'ysangiz, juda ham xursand bo'lamiz.